Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan yana siz bilgani va kutgan kanal turfa olim. Shu kunlarda butun dunyo nigohi sir emaski Ukraina va Rossiyaga qaratilgan. Ukraina hududiga navbatma-navbat Yevropa davlatlarini qo'shin kiritishi yuqoridagi so'zlarimizga isbot bo'la oladi. Shu o'rinda Rossiya va Ukrainaga ketma-ket Yevropa mamlakatlari rahbarlarining tashrifi ham shu kunlarda yashin tezligida amalga oshmoqda. Dunyo esa bir narsadan, ha-ha, to'g'ri taxmin, 3-chi jahon urushi boshlanib ketishidan xavotirda. Kuni kecha Putin bilan Kremlda uchrashgan Fransiya prezidenti Emmanuel Macron qariyb 6,5 soatcha davom etgan bu uchrashuvdan butun jahon uchun kerakli javobni o'ziga ola olmadi. Biroq Putin javobni mazkur uchrashuvdan so'ng fransuz muxbiriga aniq va o'zgarmas qilib berdi desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Sababi fransuz jurnalisti Putinga Fransiya Rossiya bilan urushni istaysizmi deya bergan savolga xuddi shunday bo'lishi ham mumkin. Biroq bu urushda g'oliblar bo'lmaydi deb javob bergan. Nega unday javob bergani esa barchaga juda yaxshi ma'lum. Vladimir Putin o'z javobini yadroviy va boshqa qurollar bo'yicha Rossiyani jahonda boshqa davlatlardan juda oldinda ekani bilan yakunlagan. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.